Hammaga assalomu alaykum, bolalar. Bugungi videomizga xush kelibsiz. Sizlar bilan har doimgidek Kamina. Bugungi videomizda yangi chiqadigan 4.1 versiya yangiliklarini birgalikda ko'rib chiqamiz. PUBG Mobile beta versiyasida bomba yangiliklar bor. Hozir birgalikda ko'ramiz barchasini. O'tgan safargi videodagi aktiv uchun hammaga kattadan katta rahmat. Bitta narsani iltimos qilib qolardim. Televizorda videolarni tomosha qiladiganlar, iltimos, telefoningizni unutib bitta like bosib qo'ysangiz, juda ham katta поддержка qilgan bo'lasiz. Ha, aytgancha bitta narsani eslatib o'taman. Ishonchli UC servis kerak bo'lsa, men sizga o'zimni UC servisimni taklif qilaman. Bizda barchasi ishonchli va tezkor ravishda bajariladi. Murojaat qilish uchun video kommentariyasidagi ссылка orqali o'ting. Bizga ishonch bildirsangiz, biz albatta ishonchingizni oqlaymiz. Bizda barcha turdagi xizmatlarimiz mavjud. Qolaversa, bizni videoni tomosha qilib, shunchaki kommentariyaga 5 ta kommentariya bilan PUBG Mobile IDingizni yozib qoldirsangiz, mana shu брат ga o'xshab random sayt orqali 120 UC yutib olasiz. Xo'p do'stlar, bizni yaqinda chiqadigan 4.1 versiyada naqd ikkita event kutib turadi har doimgidek. Bittasi Severniy tomonda va bittasi mana bu ko'prikning naqd boshlanish joyida bo'ladi. To'g'risi, bu joyda event bo'lishini birinchi marta ko'rishim. Parashyutda sakraganimizdan keyin event mana shunaqangi holatda ko'rinadi. To'g'risi, juda ham chiroyli. Mana shu eventni menga ko'rinishi hozirdan yoqa boshladi. Event markazida joylashgan mana shu baland binoni ustidan eventni to'liq ko'rinishini bemalol mana shu joyga chiqib ko'rib olsangiz bo'ladi. Event juda ham chiroyli. To'g'risini aytganda, bu eventni birozgina aylanib, mana bunaqangi dekoratsiyalarga ko'zim ko'p tushyapti. Sababi PUBG bundan buyog'iga faqatgina bolalarni o'ylab event chiqarsa kerak. Sababi eventda e'tibor bersangiz, ayiq, xullas shunga o'xshash yosh bolalar o'ynaydigan o'yinchoqlarga o'xshagan turli xil narsalar ko'rinishlari juda ham ko'p. O'zi event nomidan ham bilsangiz bo'ladi, Pingvin deb nomlangan mana shu eventda turli xil hayvonlar va hattoki svetoforlarni ham dekoratsiyalarini ko'rishingiz mumkin bu eventda. Katta UC paketlarni arzonga chiqarib olish uchun biz albatta Bulldrop saytiga kirib, mana shu joyda hisobimizni to'ldirib olamiz. O'zimizga kerakli to'lov turlarini tanlab, mana bu joyga hisobimizga qancha pul kerak bo'lsa yozib, promokod joyiga Ali20 deb yozamiz va omadli promokodni ishlatamiz. Hisobimizga to'ldirilgan pulni 20% ini qo'shib tashlab berishadi. Tekinga Bullcoin ishlash uchun Bullpassga kiramiz va Bullpass bergan missiyalarni bajargan holatda o'zimizga kerakli bo'lgan sovg'alarni yutib olsak bo'ladi. Hisobimizga pul tashladik. Ana endi uni ko'paytirish uchun biz кейс ochib Bullcoinlarni ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Sababi ko'proq UC paket chiqarib olish uchun biz qancha ko'p кейс ochsak, bizga megalodon tishlari yig'ilib boradi. Va bu megalodon tishlarini biz mana bu joyda almashtirish knopkasini bosgan holatda 3 ta qutini bittasini tanlaymiz va qimmatbaho sovg'alarni yutsak bo'ladi. Xo'sh, кейс larni ochdik, Bullcoin ishladik. Ana endi chiqarib olish knopkasiga bosgan holatda mana shu joyga hisobimizdagi barcha Bullcoinlarni yozamiz, tepaga esa ID raqamimizni yozamiz. Bizga UC promokod tarzida taqdim etiladi. Promokodlarni esa Midas Buy saytida akkauntimizga tushirib olsak bo'ladi. Eventdagi yangiliklarimizdan bittasi mana shunaqangi pingvin sandiqchalardan ajoyib loot larni olish. Bunaqangi sandiqchalar eventni 3 ta burchagida bo'lar ekan, event markazida va ikkita burchagida to'g'rirog'i, event markazidagini ochganimizdan keyin pingvinchalar bizga raqsga tushgan holatda mana shunaqangi qimmatbaho loot larni bizga sochib tashlar ekan. Bunaqangi yashikchalar mana bu tomonda ham bittasi bor. Biz bu yashikchalarni ochganimizdan keyin hozir yana bitta yangiligini ko'rsatib tushuntirib o'taman. Demak, yashikchani ochganimizdan keyin e'tibor bering, shlem tepasiga mana shunaqangi qizil narsa chiqadi va kartaga e'tibor bersangiz, qanaqangidir g'alati signal tarqaladi. Bu signal nimani anglatishini ko'rishingiz mumkin. Qaysi tomondan odam kelganini kartada qizil qilib ko'rsatadi va eventni ana shu tomonida odam borligini bilib olsangiz bo'ladi. Buni ham hozir borib birgalikda tekshirib o'tib ketamiz. E'tibor berishingiz mumkin, rostdan ham eventni mana shu tomonida odam emas, to'g'rirog'i bot yuribdi, lekin обновление kelgandan keyin qandaydir odam bo'lsa, ana shu yashikchalarni ochganimizdan keyin eventni qayerdadir odam bo'lsa, bemalol topib olsangiz bo'ladi. Navbatdagi yangiligimiz odamlarni loot yashigini mana shunaqangi tarzda yelkamizga olib ko'tarib yursak bo'larkan. Bu qanchadir foydali yoki zarar bor, bilmadim, lekin joyda turgan holatda menimcha tezroq loot qilasiz. Buni xavfsiz joyga olib boraman deguningizcha bunaqangi sekin yurgan payti menimcha odamlar otib tashlashi mumkin. Yelkada turgan holatda loot qilsa bo'ladimi yoki yo'qmi degan savolga javob beraman. Yo'q. Menimcha beta versiyada bu bunaqangi narsani imkoniyati yo'q. Balkim обновление rostakami kelsa loot qilishni imkoniyati bo'lar, lekin yerga qo'ygan holatda xohlagan joyingizga olib borib loot qilsangiz bo'ladi. Eventni ikkita burchagidagi mana shu yashikchalarni ochganingizdan keyin sizga hech qanaqangi biror bir narsa bermas ekan, balkim rasmiy обновление kelganida nimadir. O'zgarishi mumkin, lekin uchta ikkala tomondagi burchakdagi mana shu pingvin sandiqchalarini ochib chiqdim. Hech qanaqangi o'zgarish bo'lgani yo'q, shunchaki ichidan ajoyib лут lar chiqadi, bo'ldi. Yana men sezgan bitta yangiliklardan biri, endi odamga otsangiz g'alati tovush chiqar ekan. Hozir shuni eshittirib ko'rsataman. Boshiga tekkandagi ovoz emas, boshqacha, tanasiga tegsa ham ovoz chiqar ekan, hozir eshitamiz. Ko'rishingiz mumkin, bu обновление kelganda yo'q bo'lib ketadimi yoki yo'q, bunisini bilmadim, lekin men beta versiyada shuni sezdim. Keyingi yangiliklarimizdan bittasi, yangi yuz qiyofasi qo'shilar ekan. Bu Royal Passda qo'shiladimi, nimada qo'shiladi, bilmadim, lekin mana shunaqangi tarzda qiz bolaga yangi yuz qiyofasi qo'shilar ekan. Bu faqat qiz bolada bo'ladimi deganlar uchun, yo'q, albatta, o'g'il bola personajga ham yangi yuz qiyofasi mana shunaqangi tarzda qo'shilar ekan. E'tibor berishingiz mumkin, o'zgartirib ko'rsatyapman, farqini sezishingiz mumkin. Ancha muncha farqi bor, lekin bilmadim, kimga kerak bu yuz. Xo'sh, eventdagi yana bitta yangiliklarimizdan bittasi mana shunaqangi moshina bo'lar ekan. Bu moshina emas, to'g'rirog'i, aniqrog'i, bu qor пушка si deb atasak ham bo'ladi. Eventdan, deylik, odamlarni yopdingiz va eventdan ketmoqchisiz. Mana shunaqangi moshinali пушка yordamida eventdan uchib ketsangiz bo'ladi. Hozir qanday qilib uchirishni sizlarga mana bu skrinshotdan keyin batafsil ko'rsataman. Demak, e'tibor beramiz. Xohlagan tomoningizdan kelsangiz bo'ladi. Xo'p, oldiga kelganimizdan keyin mana shu knopkasini bosamiz, e'tibor bering. Пушка ni ichiga kirib olsangiz bo'ladi. Eng qizig'i, faqat mana shu tomonga burilyapti bu va baland qilsak ham bo'ladi va otadigan knopkasini bossangiz, mana shunaqangi qorli o'qqa aylanamiz, ya'ni to'p deymizmi, shar deymizmi, va yo'qoladi va siz mana shunaqangi tarzda yerga qo'nib olsangiz bo'ladi. Ja unchalik uzoqqa uchirib yubormas ekan lekin. Yangiliklardan yana bittasi, bizga bu kartada, Erangel kartasida yangi zona, ya'ni yangi joy qo'shilar ekan. Zonani nomi Boat Yard deb atalar ekan. Boat Yard nima degani bilmadim, крыса kallani. Bu joy oldin qanaqangi ko'rinishda edi va nomi nima deb atalardi? Kommentariyaga yozib ketamiz. Yangilangan versiyamizda esa mana shunaqangi joy bo'lar ekan. Bu menimcha qandaydir port bo'lsa kerak. Ko'rinishi juda ham chiroyli, oldingi zonaga nisbatan bu ham qolishmaydi. Ko'rinishi borasida suvlar bor, cho'kib turgan kemalar bor, mana shunaqangi, bir so'z bilan aytganda, juda ham qiziqarli joy bo'libdi. Erangel kartasida o'ynaydiganlar uchun yangi qiziqarli, sirli zona qo'shildi desa ham bo'ladi. Beta versiyamizda ko'rgan yangiliklarim hozircha shular edi. Bundan ortig'ini, to'g'risi, topa olmadim. Yangi qobiliyatlar, qanaqangidir uchadigan moslamalar haqida hech biror bir yangilik yo'q bu beta versiyada. Balkim yana bir marta beta versiya yangilansa, menimcha, boshqa qobiliyatlar ham qo'shilsa kerak. Ana shu qobiliyatlar qo'shilgandan keyin batafsil videolarni ko'rib borish uchun Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Telegram kanalimga barchasini tashlab boraman. Telegram kanalim ссылка si video kommentariyasida bo'ladi. O'tib qo'ysangiz, yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Mana shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, barchaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'lamiz.